Yaxshi, boshlaymiz darsimizni. Bugun o'tadigan darsimiz biotoqimadagi lazer nur ta'sirini biofizik mexanizmlari. Ya'ni biz siz bilan shu yilcha nima qildik? Umumiy holatni olib qaraydigan bo'lsak, biotoqimani ko'rib chiqdik. Umuman lazer turlarini ko'rdik, nurda parametrlar, intensivlik, hamma xossalarini ko'rdik-da, mana shu nurlanishda to'qimaga ta'sir mexanizmlarini ko'rib boshladik. O'tgan gal buni bir qism ko'rgandik, endi davom ettiramiz. Ya'ni biotoqimaga lazer nur ta'sir qiladigan bo'lsa nima bo'ladi? Fizikasi qanaqa bo'ladi? Biofizikaviy qanaqa bo'ladi? Umuman olganda uchta qismni ko'rib chiqamiz. Demak, issiqlik ta'sirini ko'ramiz. O'tgan gal buni qisman boshlaganmiz. Fotokimyoviy ta'sirni ko'ramiz va shu demak nur ta'sirida bo'ladigan o'sha to'qimadagi nosozlik jarayonlarini ko'rib chiqamiz. Endi lazer nurlanish energiyasiga bog'liq ravishda biotoqimadagi ro'y beradigan asosiy hodisalarni quyidagi diagrammada keltirilgan. Mana diagrammaga ozgina e'tiborlaringizni qaratamiz. Nimani nimaga bog'lanishi ekan bu diagramma? Kuvvet, lazerin kuvvetini, yani yüzde birlik vakti mi oluyor? Demek lazerde uşa kuvvet işliğine, yani yüzde birlikteki kuvvet numarasını tasir etiş vaktiga bağlı. Yani bana demek ki karayemez. Pastaki tasir etiş vaktiga karayemez. Tasir etiş vaktiga karayemez. Musak. Kançaki en kâmi bana mamınız. 13.012 Ha, bir nana. 13.09 Bir pikasekund. Nano. Bu nanosekund. Ha. Nano. Bu mikrosekund. Mikro. Doğru mu? Ve hakkızı. Bu sekundlar. 1000 sekund. Milyon. Ve hakkızı. Yani İkinci bana ben bu ortadaki çizgi itibar karatamız. Bu çizgi, doğru bir yerde ben Rusça sürttü. Energiyazıştık yani şey, nurlanıştaki energiyazıştık. Kuradigen bu seyiz. Numara değil, 10 milijoul tasın santimetre kvadrat. 1 milijoul, 100, yok ki 10 kilojoul tasın santimetre kvadrat energi. Bana ben çizgiyle. Kurdiler. Endi qarang. Ta'sir etish vaqti 10^-12 sekund va ta'sir etish quvvati 10^-16 sekund bo'ladigan bo'lsa, quvvat vatdan santimetr kvadrat bo'ladigan bo'lsa, bu yerda optik teshilish degan hodisa bo'ladi. Ya'ni optik teshilish degani o'sha yerdan nur o'tib ketadi. Umuman o'sha muhitni sezmaydi. Nurlanish. Tushundinga? Mana ben bu. Energiyasi taxminan mana 100 agar joul yoki undan katta bo'lsa. Endi qarang. Ta'sir etish vaqti 10^6. Mana ben bu diapazonni ko'ramiz. Mana ben bu uchburchak diapazonga qarayapmiz. 10^6 yoki 10^9 bo'lib turib, energiyasi 10^4, 10^6, 7 bo'ladigan bo'lsa, bu yerda nosozlik jarayonlar kuzatiladi. Diagrammani o'qishni o'rganishimiz kerak-da. Tushunarli? Ta'sir etish vaqti 10^-, ya'ni nanosekundlar atrofida quvvati 10^-12, 10^8 va energiya agar 1 joul tasi santimetr kvadrat bo'ladigan bo'lsa, fotoablyatsiya degan hodisa kuzatilishi mumkin. Yoki bo'lmasa agar aytaylik bir necha sekund va aytaylik quvvati 10 kilovatt tasi santimetr kvadrat bo'lsa, bug'lanish yoki koagulyatsiya bo'lishi mumkin. Yoki fotoximyoviy reaksiyalar bo'lishi mumkin yoki fotodinamik davolashda ishlatiladi yoki biostimulyatsiya bo'lishi mumkin mana men bu aytadigan bir necha sekund va hokazo. Mana men shu nimani ko'radigan bo'lsak, holatni ko'radigan bo'lsak, bizda umumiy tasavvurda hosil bo'ladiki, nurlanish ta'sir etish vaqti bilan quvvat bog'liq ravishda qanaqangi o'sha biofizikaviy hodisalar bu yerda kuzatiladi. Tushunarlimi? Endi shularni bitta bitta imkon darajasida o'sha vaqtimiz yetguncha birga nima qilib chiqamiz, tahlil qilib chiqamiz. Savol bormi bu yerda? Ana teshilish nima? Qanday teshilish mi? Shu mana o'sha optik teshilish. o'ylamadim. Mana bunday narsa bor-da, optik teshilish degani nima degani? Agar aytaylik optik nur biror muhitga tushganda nima bo'ladi? Agar shaffof bo'lsa, o'shani kimdir gapiryapti shekilli, aloqasi yaxshi emas.
Maqsum o'tadi, maqsum qaytadi. Ha. Umuman olganda, agar elektromagnit to'lqin ixtiyoriy muhit bilan ta'sirlashayotgan paytda bo'ladigan fizik hodisalarni ko'rdik o'tgan gal. Birinchisi qaytish, yutilish, to'g'rimi? Va nurning nimasi? O'tishi. Albatta, qaytish, yutilishda o'sha chegarada sinish qonuni boshqa-boshqalar bo'ladi, shuni ta'sirda. Lekin umumiy energiya nuqtai nazaridan 3 ta narsa bo'ladi. Optik tekshirishda shunaqa katta intensivlik keladiki, boyaki nima deydi, tasavvur qiladigan bo'lsak, o'sha muhit yo'qday, muhitdan to'g'ridan-to'g'ri o'tib ketib qoladi. Va biz u yerda yutildimi, qaytish bo'ldimi, yoki yorilib sindimi, o'sha fizik hodisalarni kuzata olmaymiz. Tushunarli? Xuddiki muhit bor edi, muhitda shu narsalar kuzatilish kerak edi, lekin vaqt juda ham qisqa, intensivlik, quvvat juda ham katta bo'lgani uchun muhitni ko'rmaganda nur o'tib ketib qoladi va muhit bilan ta'sirlashgandan keyin elektromagnit to'lqin eng muhim xususiyat bilasizlarmi nima edi? Eng muhim xususiyat shunaqaki, agar u past intensivlik bo'ladigan bo'lsa, muhit bilan ta'sirlashgan paytda, ayniqsa agar u kogerent nurlanish yoki bo'lmasa lazer nurlanish bo'ladigan bo'lsa, o'sha muhitdagi bo'layotgan o'zgarishlarni o'sha qaytgan yoki sochilgan nurlanishni qayta ishlash orqali aytaylik nima qilish mumkin? Informatsiya olish mumkin muhit xususiyati haqida. Ana o'sha narsalar bu yerda demak kuzatilmaydi. Ana fotoablyatsiyada, nochiq protseslarda, bug'lanishda, koagulyatsiyada yoki issiqlik ta'sirlarida bu holatlarni kuzata olishimiz mumkin bo'ladi. Tushuntira oldim? Aha, tushundim. Tak. Endi issiqlik ta'sirini ko'ramiz. Issiqlik ta'sirida nima bo'ladi? Demak, qanaqa temperaturada to'qimada qanday effekt kuzatiladi? Mana temperaturalarni ko'rib turibmiz. Nima ekan? 37 gradus, 40-45, 60, 80, 100, 150 dan yuqori va 300 gradusdan yuqori. Xo'p, 37 gradusda nima kuzatilmaydi deyapti? Hech qanaqangi aytaylik, effekt kuzatilmaydi. Nimaga? Mana muvozanat holat bo'ladi. Ya'ni agar klassik nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, inson harorat temperaturasiga yaqin, ya'ni inson organizmi mana shu temperaturada aytaylik ishlaydi. Ya'ni ishchi temperaturamiz, to'g'rimi? Keyingisi 40-45 da nima bo'lyapti? Fermentlar aktivlashyapti, shishlar hosil bo'lyapti va membralarning o'zgarishi yoki hujayralarning o'lish ehtimolligi paydo bo'lyapti. Chunki bu narsa, masalan, tibbiyot nuqtai nazaridan asoslangan narsa. Keyingisi 60 gradus. Endi nima bo'ladi? Proteinning denaturatsiyasi. Denaturatsiya degani nima degani? Denaturatsiya o'z formasini, shaklini o'zgartirish, ya'ni bitta holatdan ikkinchi bitta, ya'ni tabiiy holatdan boshqa holatga o'tishi. Yashash ehtimolligini kamayishi desa ham bo'ladi. Ha, unaqa desak ham bo'ladi. Agar nima deydi, tibbiyot nuqtai nazaridan qaraymiz desak. Xo'p. Koagulyatsiya nima? Muhlanish, solid muhlanish, solid asal. Ya, mana koagulyatsiyada o'sha ma'lum bir nimaga shaklga o'tayotgan yoki mana bug'lanishga tayyorgarlik ko'rayotgan yoki bo'lmasa holatini o'zgartirgan narsa o'sha palasada yig'ila boshlaydi. Keyingisi 80 gradusda kollagen denaturatsiyasi yoki membradagi defektlar paydo bo'ladi. Ya'ni membradada endi o'sha demak hujayralarni tashkil qiluvchi to'qimalarda defektlar paydo bo'la boshlaydi. 100 gradusda suvsizlanish. Nima edi bu suvsizlanish? O'sha suv bug'lanib ketadi organizmdan. Aha. Bu eng yomon narsa, ya'ni organizmda demak nima paydo bo'la boshlaydi? Suv, ya'ni 100 gradus bug'lanish bo'ladigan bo'lsa, organizm asosiy qismi suvdan iborat, bilasizlar yaxshi. Va o'sha yerda demak suvsizlanish. Bu suvsizlanish boyagi yuqorida aytgan iftixor aytdi adashmasam, to'qimani o'lish ehtimolligini oshiradi. 150dan ortiqda qorayib kuyish, ya'ni endi qorayish ham deyish mumkin, bu kuyish ta'sirida. Va 300 gradusdan yuqorida ablyatsiya kuzatiladi. Nima ekan ablyatsiya?
Ablatsiya nima degan bilamizmi? Yo'q, ustoz. Ablatsiya shunaqa narsaki, o'sha tashqi nurlanish yoki nima ta'sirida, aytaylik, energiya ta'sirida o'sha yerdan biror moddani ajralib chiqishi. Bug'lanib ketishi. Ha? Bug'lanib ketishi. Ne, u qanaqa shaklda bo'lish keyingi ahamiyati yo'q. Masalan, atom ajralib chiqishi mumkin, molekula ajralib chiqishi mumkin, yoki o'sha joy ko'chib chiqib ketishi mumkin. Ya'ni o'sha agar bizada holatni qarab, metalda olsam, metalda o'sha nimani chiqishi. Nima deydi? Atom yoki molekulalarni o'sha kuchli nurlanish ta'sirida, intensiv ta'sirida chiqishi yuzadan yoki chuqurroq ichkarida. Ha, bunda o'sha to'qima qatlamini, demak, ma'lum bir qismni ko'chib chiqib ketishi yoki ajralib chiqib ketishi ablatsiya bo'ladi. U bug'lanish bo'ladigan gaz shakliga o'tib ketishi mumkin, balki nimasi. Endi mana bu joyda temperaturaga bog'liq ravishda va ta'sir etish vaqtiga bog'liq ravishda grafik keltirilgan. Mana bu grafikda pastdagi oq qismi, mana pastki qismi bu qaytar jarayonlar, ya'ni aytaylik, mana shu holatdan keyin, holatdagi yoki shuncha ta'sir vaqtidan keyin organizm o'zini tiklab oladi. Mana bu chiziqdan pastki oq qismi. Chiziqdan yuqori qismi, yuqori qismi. Demak, qaytmas jarayonlar ekan. Ya'ni endi bo'ldi, to'qima o'zini qayta nima qilmaydi? Hujayra tiklab ola olmaydi. Tushuntira oldim? Mana misol uchun aytaylik 55 gradus temperaturani 10 sekund davomida ushlab tursangiz, bu taxminan qayta chegaraga kelasiz. Bundan oshiradigan bo'lsangiz, organizm bo'ladi. U ham albatta organizm yosh, qari, boshqa xususiyatlari bor, lekin bu o'rtacha shunaqa holat mavjud. Xo'p. Xususiyatlar o'zgarishni ko'radigan bo'lsak, demak, yuqorida boyaga aytayotgan biz temperaturalar keltirilgan, pastda jarayonlar, demak, qanaqa jarayon? Optik o'zgarish yoki mexanik o'zgarish. Optik o'zgarish bo'lganda o'sha shaffofligi yoki to'qimani nurda bizda muhim narsa ta'sirlashuvda nima hisoblanadi optik jihatidan nurlanishning? Yutilishi yoki sinishi. Ha, o'sha yutilish sinishi nimaga bog'liq? To'qimani ichiga qancha ko'proq chuqurroq kirib borishiga bog'liq. Ha, mexanik jihatdanchi? Uni shaklini o'zgartirishmi? Ha, shish paydo bo'lishi, ko'chib chiqib ketishi, o'sha yerda masalan, aytaylik, boshqa bitta fazaga o'tishi va hokazo. Ko'radigan bo'lsak, mana bu sohada qizish bor, optik jihatdan o'zgarishlar yo'q. 60-65 gradusda oq qismni denaturatsiyasi, hozir bunga o'tamiz nima ekanligiga. Keyingisi, demak, kulrang o'sha sochilishni ortishi yoki bo'lmasa bo'shliq, hech qanaqa narsa yo'q hozircha. Suvsizlik boya gaplashdik, doimiy sochilish bo'lib turadi u paytda. Mana bu yerda bog'lanishlarni buzilishi, ya'ni suyuqligini chiqib ketishi bo'ladi. Ya'ni nima bo'ladi? Bu yerda o'sha to'qimalar, hujayralar o'rtasiga aloqa nima bor? Svyazka bog'liq. O'sha buzilib boshlaydi. Mexanik jihatdan, ya'ni boyagi shakl o'zgarishga asos paydo bo'la boshlaydi. 100 gradusdan kattada boya aytdi, qorayib ko'rish, qora rang optik jihatdan bo'ladi va buni qora rangni hisobiga yutilish effektligi oshib ketadi. Endi kuchli mexanik shikastlanish paydo bo'ladi, ya'ni o'sha qatlam to'qima ikkiga ajraladi yoki bir nechta qatlamga ajralib boshlaydi. Ablatsiya hodisasi kuzatiladi bu yerda. Tutundagi bug' shakllanib, u to'qimadan chiqib ketish paydo bo'ladi yoki to'qimani olib tashlanadi mexanik jihatdan. Endi shakl nuqtai nazaridan ko'radigan bo'lsak, quyidagi zonalarga ajratish mumkin bu. Mana bu qismida mana men hozir men kursorda yugurayotgan qismiga biz ko'rayotgan hodisaning qaysi qismi to'g'ri keladi? Qaysi biri to'g'ri keladi? Qaysi temperatura diapazon to'g'ri keladi? 37-60 mi? Ha, yashang. 37-60 yoki 60-65 atrofi. Ya'ni bu yerda protsess qaytar. Tushunarli, chuqurroq kirib borgan sari mana bu sohadagi yutilish hisobiga protsess qaytish. Ya'ni bu yerda kalkulyatsiya, ya'ni tayyorgarlik ko'rilyapti, suvda chiqib ketishi bog'lanishiga yoki bo'lmasa to'qimadagi bu nimalarni paydo bo'lishiga. Mana bu qorayib kuyish
100 gradusdan yuqori bo'lgan temperaturada, 100-150 gradus zona temperaturada, mana bu o'rtadagi bo'shliqda bu 300 gradusdan yuqori, ya'ni bu yerdagi o'sha to'qimani tashkil etuvchi qismlar chiqib ketgan o'sha. Bog'lanib, parlanib yoki bo'lsa shish bo'yicha ko'chib va hokazo. Tushuntirdimmi? Endi xuddi shu narsada qatlamlanishda qanaqa bo'ladi? Ya'ni aytaylik, to'qima mana men bu oxirga nimani olib qaraydigan bo'lsak, kuchli mexanik shikastlanishdan oldin yoki bo'lsa qatlamlanishda qanaqa bo'ladi? Nurda dastlabki ta'sir qilayotgan paytida to'qimani yuzasiga, demak, to'qimani ichiga bir jinsli yutilish paydo bo'ladi. Bu yutilish hodisalari, o'sha Bugerberg-Lambert qonuni, temperatura o'zgarishi yoki yerdagi quvvat o'zgarishi quyidagi formula bilan keltirilgan. To'g'ri, bu inglizcha nimadan olingani uchun biz o'rgangan ko'rinishdan boshqacharoq. Buni mayli o'zgartirib o'tirmadim. Mazmun shuki, holatni ko'rishimiz kerak. Endi nurni yutganidan keyin, B qatlamga o'tgan paytda nurni yutgandan keyin qarama-qarshi effekt paydo bo'ladi. Ya'ni mana bu joyda masalan haligi hujayrani bir qismi kengayish yoki torayishga o'xshagan deformatsiyaga o'xshagan xususiyat bor-ku. Ya'ni aytaylik, shisha boshlaydi yoki toraya boshlaydi mana bu nur ta'sirida. Endi xuddi shu joyda uni agar yakuniy formasini ko'rsak, mana bunaqangi ikkiga bo'linish paydo bo'ladi. Agar mana shu bo'linish chegarasi yoki bo'linishdagi bo'layotgan bo'linishda ta'sir etayotgan energiya to'qimani ushlab turuvchi energiyadan, ya'ni bog'lanish energiyasidan katta bo'ladigan bo'lsa, to'qima nima qiladi? Bog'lanish energiyasidan katta bo'ladigan bo'lsa, to'qima ikkiga ajralib boshlaydi. Endi ajralish temperaturaga bog'liq ravishda nima bo'lishi mumkin? Bog'lanish shaklida bo'lishi mumkin yoki ko'ch shaklida bo'lishi mumkin. To'qimani ustida. Mana shu nurlanish ta'sirida shunaqangi hodisalar, demak, ketma-ketlikda kuzatilar ekan. Va o'shandan keyin yangi yana bitta o'sha yutuvchi sathi paydo bo'ladi. Boyagi nima chiqib ketgandan keyin, ya'ni mana bu joydan chiqib ketgandan keyin yangi, agar to'qima o'zini tiklasa, o'sha sathi paydo bo'ladi. Xuddi shu narsani endi geometrik nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, qanday bo'ladi? Ya'ni bu narsa o'sha nimada yaxshi yozilgan? Men hozir endi ko'p vaqtlaringizni bunga qaratmoqchi emasman. Energetik jihatdan qaraydigan bo'lsak, temperatura o'zgarishi ta'sirida hosil bo'ladigan energiya bu, mana bu nisbiy yutiladigan, demak, nimamiz? Ko'rsatkichimiz. Va M ni yuzaga nisbatan qarasak, qancha chuqurlikka? H bizda bu chuqurlik. O'sha chuqurlikka kirishini aniqlash mumkin. Chunki geometrik nuqtai nazardan qarash degani bizda o'sha nimamiz? Nurlanishimiz qanday chuqurlikka ta'sir qilib boradi? Chunki agar terini olib qaraydigan bo'lsak, biz ana kecha oldingi darsimizda berganmiz nimasini, aytaylik, ultra binafsha nur yuzada, terini yuza qismida qaytadi, infraqizil nur aytaylik ichkariga ko'proq kiradi deb qarash mumkin-da. Ana shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak va bu yerda energiyani yutilish quvvati va vaqtga ta'sir etish vaqtiga bog'liqligini ko'radigan bo'lsak, yutilish quvvati optik va mexanik ta'sirlantiruvchi umumiy quvvatga nisbatan koeffitsient orqali foydalanadigan bo'lsa, delta t bu bug'lanish va boshlang'ich temperaturalar ayirmasi mana bu yerda. Va ta'sirni ko'radigan bo'lsak, formulamiz quyidagi ko'rinishga keladi. Sodda narsa va bog'lanish chuqurligini ko'radigan bo'lsak, kirib borish chuqurligini ko'radigan bo'lsak, umumiy energiyani, demak, o'sha nisbiy yutilish energiyasiga nisbati bilan bog'lanadi va mana bu yerda d kvadrat bizda ta'sir etish diametri. Xulosa qilib ko'radigan bo'lsak, kirib borish chuqurligi nurni ta'sir etish yuzasini, ya'ni diametrini kvadratiga teskari proporsional ekan. Ya'ni boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, nurni ta'sir etish diametri yuzasi qancha katta bo'lsa, yuzaning diametri, nurni kirib borish chuqurligi shunchalik nima bo'ladi? Kichkina bo'ladi. Va ikkinchi tomondan albatta bu narsa to'lqin uzunligiga bog'liqligini ham esdan chiqarmasligimiz kerak va ta'sir etish vaqtiga bog'liqligini ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Chunki bu effektlarni oldin sizlar bilan ko'rgan edik. Endi bu chiqarilgan
xulosa mana men bu geometrik qoidadan chiqarilgan xulosa qo'zg'almas nurlanish manbai uchun edi. Agar nurlanish manbai qo'zg'aladigan bo'lsa, ya'ni biror bir tezlik bilan harakatlanadigan bo'lsa, o holda o'zgarishlarni kiritamiz va ko'radigan bo'lsak, o holda diametr o'ziga proporsional ekan endi. Demak, siz haligi lazer manbani harakatlantiradigan bo'lsangiz, biror tezlik bilan o holda kirib borish chuqurligi 1/d ga proporsional, doimiy manba qo'yadigan bo'lsangiz, 1/d kvadratga proporsional ekan. Ya'ni bu narsani ham o'sha nurni tasdiq qilayotgan paytda hisobga olishimiz kerak ekan. Keyingisi, mana oqsilni termik denaturatsiyasi. Umuman olganda agar oqsilni nima ekanligini bilamizmi oqsil? Ha, ya'ni moddani qurilish birikmasi organ. Aha. Nimalardan tashkil topgan u? Aminokislotalargacha parchalanadi. Siz parchalanganda. Parchalanganda o'zi tashkil topishchi. Biofizika o'tdinglarmi umumiy biofizika? Esdan chiqib ketganmi? Qanaqa doktor qizimiz? Qani qizlarimiz? Aminlar nima edi o'zi? Nimadan asosi nima unda? Uglerod asosida. Ha, yoki boyagi ketgan azotiz bor bu yerda. Mayli. Qaraylarda qanaqa tushuntirsam bo'ladi? Sizlar umumiy biofizikani o'qigansizlar va biologik bilimlaring yetarli bo'lmaydigan bo'lsa, bu yerda qiynalib qolamiz. Kelishdik. Va ertaga agar siz tibbiyot sohasi bo'yicha ishlayotgan bo'lsangiz, biror doktorning oldiga borib yoki ertaga mana praktika borganda ko'rasiz. Praktika borganingizda oddiy bitta narsa aytganda siz o'sha haqida tasavvuringizni aytib bera olmasangiz, bu odamlar sizlarga boshqa nazar bilan qarab boshlaydi. Shuning uchun men bu yerdagi oddiy biologiyadagi standart narsalarni esda saqlashga harakat qilish kerak. Xo'p, qaraymiz. Suvda eruvchisi bor ekan, qora rang bilan belgilangan va suvda erimaydigan aminokislotalar qoldig'igacha parchalanadi. Umumiy holatda nurlanish ta'sir qilmagan paytda bu mandaqangi zanjir shaklida bo'ladi. Temperatura oshishi natijasida biron harakat paydo bo'ladi. Biron harakat paydo bo'lgandan keyin shunaqa holat bo'ladiki, suvda erimaydiganlar o'zini holatini saqlab qolishga harakat qiladi. Chunki u hechqanday harakatlanolmaydi-ku. Ya'ni suv bilan reaksiya kirishmaydi, boshqa qilmaydi. Eridiganlar sentrga nisbatan harakatlanadi. Va mana men bitta buni ta'sir natijasida aytaylik zanjirda, ya'ni aminokislotadan zanjir shakli o'zgara boshlaydi. Shunday holat bo'lishi mumkinki, ma'lum bir vaqtda o'sha suvda erimaydiganlar suv orqali bog'lanishga erishishi mumkin. Suv orqali bog'lanishga erishishi mumkin. Mana shunaqa holat bo'lgan paytda o'zini shaklini o'zgartira boshlaydi. Eng oqsilli o'sha termik denaturatsiyasini bizda talabalar juda ham yaxshi biladi. Nima bilasizlarmi? Ya'ni o'zining shaklini o'zgartirgani eng qayerda ko'p kuzatiladi? Qaysi holatda? Kim misol keltira olar? Bu nima? Tuxum pishgandami, ustoz? Ha. Tushundingiz-a? Mana sizga eng sodda o'sha oqsil o'zini termik ta'sir natijasida o'zini holatini o'zgartirishi, shaklini o'zgartirishi. Ya'ni suyuq shakldan qattiq nimaga nima qildi? O'tdi.
tuxum da oddiy pishirganda ivib qoladi deyilgan ustoz, oqsil molekulalar. O'sha endi denaturatsiyani ivish deb nima tarjima qilib o'tirmadim, chunki sizga nima borgan paytda qayergadir borganingizda shu terminni ishlatadi. Kelishdik? Aha. Fotokimyoviy ta'sirlashuv. Endi mana men bu fotoinduksiyalangan izomerlashuv bo'ladi. Fotokimyoviy ta'sirlashuvni oldingi safar ham ozgina ko'rgan edik. Induksiyalash degan nima degan edi? Yo, majburlash. Induksiyalash bu majburlash. Izomerlashuvchi? Shaklini o'zgartirishmi? Ha, yashang. Tarkibni o'zgartirmaymiz-da, shaklni o'zgartiramiz. Ya'ni hatto boyagi nimaga o'xshagan tuxumga o'xshagan, ya'ni oqsilni nimasi ketmaydi-da, shakl o'zgaradi. Bunga endi misollar ko'p keltirilgan, o'sha men hozir ko'rgan o'sha nimada organizmdagi o'sha bilirubinni nima qilib ketishi, ya'ni ko'payib ketishi nuqtai nazaridan nima qilingan, ya'ni giperbilirubin bor degan hodisa bor, o'shani davolashda misol keltirilgan endi bu yerda. Keyingisi fotoinduksiyalangan sintez. Ya'ni nurlan nima bo'lyapti? Mana bu joyda melanin nima edi? To'qima ustidagi o'sha rangimiz. Boshqacharoq aytsak, terining rangi. Ha, terining rangi. Ana o'sha melaninni hosil bo'lishi, ya'ni melaninni nima bo'lishi to'qimada ustida u bizni nima qiladi? Ultravioletdan nurlanishdan himoya qiladi. Saqlaydi. Ha. Bu ham o'sha tashqi nur ta'sirida hosil bo'ladi. Yoki bo'lmasa lazer nurlanish ta'sirida biostimulyatsiya. Demak, mana bu yerda yozib qo'yibdi, nima yuzlar uchun, ya'ni uncha chuqur bo'lmagan, ya'ni terini yuza qatlami uchun qizil lazer zond, ya'ni nur ichkariga kirish uchun, ya'ni to'qima biz mana yuqori qismini ko'rgandik o'tgan gal. Epidermaga qanchaga tushadi, dermaga, giperdermaga qancha tushadi va hokazo hokazo. Fotobiostimulyatsiya. Ha, o'sha qanaqa nurlanish bo'ladi? Men uni hozir to'xtalib o'tirmoqchi emasman. Va ko'rdik. Nima nurlanish ta'siri otgan sari, ya'ni to'lqinsizlik oshgan sari ichkariga ko'proq kirib boradi. Buni sabablarini ko'rib chiqdik sizlar bilan. Ya'ni qaysi aytaylik modda shu narsaga ko'proq javob beradi yoki bo'lsa bu narsa o'sha organizmdagi suvni yutish qobiliyati bilan ko'proq belgilanishi va hokazo hokazo ekanligini ko'rgan edik mana ikkita narsa. Keyingisi yana o'sha lazerni klaster deyapti, ya'ni olib qaytgan nurlanishni o'rganib va hokazo hokazo. Demak, biostimulyatsiyada ko'riladi. Endi xuddi mana fotosintezga o'xshagan narsa, faqat bu boshqa narsasiz. Demak, ozgina vaqtimiz qoldi. Endi nosizlikli jarayonlarga o'tamiz. Biz boya ko'rdikki, nosizlik jarayonlarida ta'sir etish vaqti bir necha nanosekund, quvvati 10^-7 sekundga katta bo'ladigan bo'lsa, nosizlik jarayonlar bo'ladi. Va ularga eng bitta misol sifatida ablyatsiyani keltirdik. Ablyatsiyaga qaraydigan bo'lsanglar, ablyatsiyani kirish chuqurligi bilan, demak, energiya intensivligi, ya'ni dastlabki energiyani epsilon bu dastlabki energiya, o'shani bog'lanish grafigiga keltirilgan. Birinchi zonada toki kritik nuqtaga yetmaguncha hech qanaqa ablyatsiya yo'q. Bu nima bilan bog'liq? Kirish chuqurligi anovda nima deydi? Past kirish chuqurligi past, temperaturaga ta'sir hali uncha katta nima qilmagan? Bo'lmagan. Ta'sir qilmagan. Endi ikkinchi zonaga o'tgan paytda, demak, mana bu qandaydir bo'sag'avi kritik nuqtadan yuqoriga o'tgan paytda, demak, bu yerda o'sha yutilish, kirish chuqurligidagi biz boya ko'rayotgan hodisalar kuzatiladi, ajralish paydo bo'la boshlaydi. Va mana bu 3-chi zonaga o'tgandan keyin biz ko'rayotgan, ya'ni nosizlikli effektlar, mana men o'zimdan beri nosizlikli effekt paydo bo'la boshladi. Dastlabki holatda aytaylik, kritikgacha kamrog'ida, keyin mana egrilanish, ya'ni qonuniyat o'zgara boshlaydi, kirish chuqurligining qonuniyati o'zgara boshlaydi. Keyin bu narsa to'yinishga erishdi, aytaylik. Mana shu narsani qisman ko'rib chiqib ketamiz. Bu qanday bo'ladi? Bu sog'i qiymatdan boshlab turib, mana men bu
Bugger ve Lambert kanununu bilemez. Doğru mu? Yani epsilon beraber, epsilon 0, y derecesi, mesela bana alfa x. Bu şey kanununu bilemez. Bu kuvvet, kritik kuvvet. Ve kritik kuvvet geçe, aytaylik, ablasa çukurluğu ortaçı ölçenedik. Yani, ale, eksponansiyel kanununda kanaka da kılardık tasır vaktini oluşun. Kaysi noktadan tarla olardık. Ya ne anlamında da? He, yok ki bir taksim yeni tarla olardık. Doğru mu? Ana o şey nokta geçe, aytaylik, bana bu hadisala, yani biz kuretken klasik hadisala. Ondan uyağı da bana bu cöyde. Demek, yani yutuluş katta bu ketkenden ki, effekt fayda bo'ladi. Mana bu narsani qanday hisoblaymiz degan savol. Mana hozir aytgan qonunim, yutilish qonuni. Yutiladigan energiyaning hajmini ko'radigan bo'lsak, quyidagicha bo'ladi. Y minus, ya'ni mana bu joyda x delta x masofada qancha yutiladi degan savol ketyapti. Mana bu ikkinchi qismiga qaraydigan bo'lsanglar, bu narsa yx x minus delta x ga teng yoki differential bo'ladi. Bana bu yukarıdakiden diferansiyel alsak, kuyudaki narsa kip çıkardı. Şimdi bu narsa kritikten, yani ben bu kritik noktadan katta bulsa, demek yutuluş devam etiş gerek. Ve x sonundaki abilesi çukurluğunu kuradıken bulsak, kriz çukurluğu kuyudaki için bula başladık. Bir de demek epsilon 0, alfa uşa yutuluş kevsinti kritik bayağı çigarayı kıymet. Ve abilasiya egri chizig'ini ko'radigan bo'lsak, ushbu qonun bilan nima deydi? O'zgarishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va umumiy holatda o'sha uchun bu sag'aviy, ya'ni boshlanish qancha energiya kerakligini hisoblaydigan bo'lsak, kritik quvvat bilan kirib borish chuqurligi optimal. Mana bu optimal kirib borish chuqurligini baholash orqali u topilar ekan. Qolgan boyagi optik tekshirish haqida qisman gapirdik. Yana boshqa effektlarni, demak, aytaylik, sizlar bilan keyinchalik ko'rishimiz mumkin.